Xullas, hoji aka, ichga kirasizlar Abdumalik hoji bilan. Xullas, Anvar tog'angiz sizni eslolmayapti, esdan ham chiqarib yuboribdi. O'shanga biz kelyapmiz Abdumalik hoji bilan deysizlar. Shukrona nima deydi? Man kirmay turaman. Xullas, ozgina mani yomonlaysizlarda, lekin man ham sog'inganman, obunachilar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Biz hozir Andijon Paxtaboddamiz. Shukrona qizimizni ko'pchilik sog'ingan, biz ham sog'inganmiz. Moshina olsam boraman deganda, mana trekker oldim. Endi to'g'risi, buy Olloh aytgan ekan, bugun ko'rishamiz, xudo xohlasa. Buni olasizlar. Yo'qsa birinchi siz bundoq qilib kirasiz, Abdumalik, sen bundoq qilib kirasan. Bu farqi. Ha? O'xshatamizda endi bir xursand qilib. Keyin o'zim o'xshatib kiraman. Obunachilar, mana Oxir YouTube kanalida ancha bo'lgan video qo'yganim yo'q. Xudo xohlasa, sizlarga zeriktirmaslikka harakat qilaman. Почти millionga yaqinlashib qoldik. Mana shu videoni maksimal darajada tarqatib yuboringlar. Hali qo'shig'ini ham aytkazing. Oldin hamma videolarda qo'shiq aytib berardi-yu. Uni sizlar aytkazasizlar. Ha, bo'pti. Qadrimga yig'ladim onalarni aytkazamiz. Umidjon Mamatov yaxshi ko'rardi-yu. Ha. Ashqini qo'shiqlarda aytardi. Bir eslaylik, yoshlikda. Abdumalik Anvarjon Xunovga Maqsad o'tasizlar. Birinchi jarayonda ikkita kanalda ko'rasizlar. Keyin oxirida men kiraman. Sog' bo'linglar. Ketdik aka. Ketdik.